Vazir a'zam, ularni anorchani tagida zatarang qilib, zavancha qilib, zammiday ek, zahvat, telpakday qilib chichiring ochilib ketadi. Qara, ey, bulbul go'yo, bulbul go'yo. Ana san'at, ana mahorat, ana tahorat. Sen eshit bu. Yo, buni shakal ko'ch qilding san mana. Chig'in, shohim, chig'in. Bular qishlog'imizning tiktokerlari bular, vaynchilari bular. O'ynaydimi? O'ynaydi, mana eganda bolasi yomon o'ynaydi lekin. Ha, yomon o'ynaydi bu. To'xtat. Qani? Ey, bir normalni qo'shiq qo'ysang bo'lmaydimi? Toza g'amga o'tiraverdim san. Yo, tushib qolaymi shu yerdan, ha? Normalni qo'shiq qo'y. Ye. O'sha yerda publikka yuraver, manga qara, kema hali. Yangi bozorda vaychu har kun Red Bull bir bola bo'lyapti, sani o'xtarib yuribdi, mana eshitarlik soyib, mana Chingiz, Tingiz, mana bu ingliz bunday qilib o'ynayotganlar, bittasi o'lib ham ketdi sani o'xtarib. Asalxona, pasalxona barisini o'xtarib kelyaptirman, qaymi? Yaxshi, o'zingiz asrang. Olim plyus odil barobar aka aka. Ay, yig'lama, yig'lama, davay. Boshim og'ritma, davay, nahvi, davay. Yo'q, buni bular, bilan. Kim qayerdagi yo'q, mana buni boyagi o'lim diskoni gapiga kirib janjal qilib mana kasbimni rasvo qilib. Atak manam lekin yomon janjal qilganim yo'q, hali chikichanni udarni qilganim yo'q. Vandamni turklarni rosti bir podira qildim, tamom o'shandan beri boramiz. Urush qilaman deydi. Menga ham atak farqi yo'q, janjal bo'lsa janjaldir. Nasib ko'rsin mana o'zi zakonni kostyumcham bor, o'shani mana qilgani jahl chiqozdi odamni. Atak mana yomon janjal qilgani hozir ko'rsam, lekin mana menga gapirsa meni ham qo'rqayotgan joyim yo'q. Urush qilsa urush ham qilib ketaman mana, menga ham Salom rahmat. Bekor oldirdingizda. Yo'q, endi oldirmasak bo'lmas, usta bu. Qishloqqa nomer zamon o'zgaryapti, zamon o'zgaryapti. Endi biz ham o'zgaryapmiz. Kecha bilan men ana kim qilgan olim diskoni gapga kirib, men bilan boja bilan urushib qoldim. Atak menga ham bir ursa bo'lsa. To'g'rizmi? Ha, zaybat qildi. Давай, давай, gaplashamiz. Pul bermaysizmi? Endi hamma beraman keyin. Ko'cha bo'lyapti. Ya, bilan indamasa o'z. Ha, bila, boja. Ha, boja yaxshimisiz? Ana, zagonini tinchmi? Ha, nima edi? Onasini ko'rsin, bilan. Be yo'q, be yo'q, o'zidan o'zi qo'chqorlarga o'xshab berdi. Shoxni chiqartmang. Ye. Ha, o'zizga, olimingizga, men yomonlagan. Kimga? Olimga, tog'amga, olim tog'amga. Men olimgami? Ha. Boja, men darim onasini ko'rsin, men bilan gaplashganim ham yo'q. Ne xuya gapirganim ham yo'q. Ya, men kelib sunnat san itar ekan, nima qilar ekan dedim, men keyin urushib ketdim o'zim. Urushganim yo'q men ham. Ha, bo'lmasa boja, u o'zimizga mana qilgan. Ko'p qilgan u. Olim diska. Qani o'zi u? Bilmayman. Men o'zim aytdim, bilad, bojam bilan naxumni tortishib yuribsan. Men bilad. Qishloqqa sharmanda bo'lib, bilad, urush qilib, bilad. Shaydi, gap so'z ham bo'lib ketdi, boja. Yo'q, gap so'z bo'lgani mayli. Qani endi ona? Boja bo'lib hammani bunaqa qilib chiqdingman, urush qilganimizga qarang. Olim diskoni gapiga kirib biladi. Ey boja? Ha. Soch qanday bo'libdi, soch? Ya, bila, padmalchika bo'libdi-ku boja. Ha, o'zing padmalchika. Ha, pust oldimi? Ha. Voy bila. Voy bila, kim keladi parrilab? Pul qani? Ya, bila, olim disko-ku. O бля. Oho, oho, oho. Oho. Бля. Zaganim. Lekin borki, hey. Zamogni o'chirib qo'ying. Tez qalaymiz, tez. Sochni oldirdik mana. O'ylamlar oldirdik. Запастрышка shishku. Ay, бля. Hey, ho'plamsan lekin, ey. Ko'rdingmi, ko'rdingmi? Masalani shunaqa yarashtirmasam, mana shunaqa urushtirmasam, sizlar o'zingdan ketib qolding hammang. Yo, nima deyman, onasini ko'zi urushtirasiz bizani. Qo'y, yig'ishtirib, o'tirishib. Bojam bilan biz chappa bonak bo'lib qolaydik, ey. Bir joyga ketamiz, o'tir. O'tir, bir joyga boramiz, o'tir. Qayerga? O'tir, ishing bo'lmasa o'tir. Gitar yoqamiz, davay, xalastoy qiling. Gitar yoqmasak bo'lib yonmaydi. Ha. Davay, davay. Davay, ha. Шад хабар назазгана, бун дидецац бузлана, буч хабар я Ирина. Салам гана буна атана, шад хабар. Deydi dilim, telba dilim, takrorlaydi isming dilim, anor ko'rsin dilim dilim, hayronman, hayron. Yetolmayman imkonim yo'q, uzun yo'llar bo'ldi qisqa. Muhabbatsiz o'lganim yo'q, janonim, janonim. Sevdim desam kulgan degan, sezdirmayin kuygan degan. Ana ovozni qara, ey, bulbul go'yo, bulbul go'yo. Ana san'at, ana mahorat, ana tahorat. Sen bir eshit bu. Eshitaylik qani. Suymasang ham suysaydim, janonim, janonim. O o'yinchisi ham bor. O'yinchi u nima, jujavachcha nima, egamni balasi. Bu ertalabdan kechgacha lapar-lapar o'ynaydi, lapar-lapar axborotga Boja yaxshi o'ynaydi. Ha. Bu bular qishlog'imizning tiktokerlari bular, vayinchilari bular. O'ynaydimi? O'ynaydi, mana egamni balasi yomon o'ynaydi lekin. Ha, yomon o'ynaydi bu. To'xtatdi ana. Nima deydi? Qani? Stop. Ana endi TikTok olamiz. Kutganmidinglar? Tayyormisizlar? Ey. Kutganimiz ham yo'q. Tayyor emasmiz. Ey, qil, ey, tog'a, ey. Ey. Bosinglar gazni, e'tibor berma. E'tibor berma, bos. Yo'q, xo'ja. Avval yoshlikka biza oshiq o'ynaydik. Ha, oshiq o'ynaydik, boshqa endi o'ynaydik. Katta bo'lsak, vaynni bilamiz, niyat qilaylik. Hozirgilar vaynchi bo'laman deydi. Ey, katta bo'lsak nima? Hozir katta bo'lib qoldingmi sen? O't, mana bu yoqqa, o't, bir joyga olib boraman. Bir joyga olib boraman hozir masalan. Hop, taylan shuni. To'xtab tur, hozir haydaysan. Ha, boja. Ha, shu bir baloni boshlamang. Haydayversin o'g'lim disko. Hay, taylay tog'a bering. Qolganini nima qilding endi uni? Qayini? Ya'niki hangi mani? Ha, hay, davay, buni qilos borish kerak. Haydaysan shuni, haydaysan. To'xtab tur, bacha-sacha yo'q joyga chiqaylik, bir joyga olib urasan hozir shuni. Boja, to'xtab tur. Takkizdan qochib ham chiqib ketadi bu. Haydolmaydi, to'xtab tur hozir. Ha, bojam haydasin shu safariga. Haydaysan, to'xtab tur. Ha, do'ngroqda haydaysiz, boja. Qo'shing tog'a mana, qo'shing. Shu qo'shilgan shu turibdi-ku endi. Qo'shilmasa. Ana endi haydang, ey. Yo'q, bana bilmaysiz, ey. Gazni qo'shing hozirroq. Salam gana buni atana, shad xabar nazazana, bun didetsas buzlana, buch xabar ya Irina. Ey, yuringlar mana bu. Yuringlar, mazlaga bir haq beray, yuringlar bir haq beray. Ha, ya quyosh qayerdan chiqdi? Qayerdan chiqdi, ey. O'zi ximir ham bo'lmasa, ey, qayerdan? Ey, sen ximir-pimir deyaverma, tushundingmi? Chakkaroq o'ting, chakkaroq o'ting, ha. Men erta inning nasib bo'lsa, u pulim bor mani. Men erta inning nasib bo'lsa jentra olaman, halol pulimga, jentra. Siz. Ha. Ha. Qayerdan jentra, qayerdan? Qayerdan deysanmi? Halol, ha. Neksacham bor-ku, neksacham. Ha, oq. Ha, qaymoq rang, qaymoq rang. Ha, o'shani sotdim-da. Ha. Jentra olaman o'shanga. Nexia qayerdan olgansiz? Halol pulib olganman. Qayerdan? Jigulicham bor-ku 06. Ha, yashilcha. Ha, 03 motor qo'yilgan. Ha. Shu halol pulimga o'sha olgan, uni sotdim-da Nexia oldim men uni. Jigulni qayerdan olgansiz? Ha, shu yo'lkacham bor-ku, mototsiklcham bor, bu yanikiga o'xshagan. Ha. Shu halol pulimga o'shani oldim men, o'shani sotib. O'sha lo'lkani qayerdan oluvdingiz? Ha, endi lo'lkaga bir 5 yilcha o'tirib keldik. Yuringlar, yur, davay. Hay, hay, halol pulimga, da, hay. Unay bilmaydi. Yazda. Ha, yur. Kul. Ol. Ha. Bu shashlik o'tirma buni shashlik. Shashlik emas, bu kaklik, shashlik u yoqda bo'ladi. Yur. Ha, yoqdami? Ha. Lekin shashlikchaga ham zo'r bo'ladi. Mana. Qara. Zo'rmi? Zo'r, zo'r. Ha, qo'lni yuv. Baribir ana Qo'lni yuv. Qo'lni salom yuv. Ye, mana qarang. Bu samandarmi bu? Ey, devona. Samandar ana u, samovar bu, qo'lni yuv. Qo'lni yuv. O't tez bu. Hay, o't, men bir haq beray sanlarga. Hay. Ey, lekin. Qara, ey, choyxonacha zo'r, ha? Ko'rdinglarmi? Men sizlarni bir urushtiramanda, keyin mana qara, oqibatni qara, ko'rdinglarmi? Qaytib bunaqa urush-turish qilib yotmanglar mana. Yo'q, urushtirganingiz yomon, baqqa olib kelganingiz jida moshina. Ko'rdingmi? Men sinab ko'ringlar deyman, boshqa qilinglar deyman, ko'rdinglarmi? O'shaning uchun men lo'lka qanday, lo'lka. Zakonni. Moshina. Xo'ja. Men endi mana bojam yaqinda jiyanlik bo'ldi. Jiyanlik. Men eshitdim. O'shanga ism qo'yishga sal qiynalyaptilar. Endi men ism qo'yish bo'yicha men chempionman. Men ism qo'yish konservatoriyasini bitirib, qara diplomni olib, men ikkinchi dars ham berib qo'yganman. Endi bu ismlar konservatoriyasini qara diplomga bitirib, o'ziga dars ham berganlar. Ha. Aytdim. Ha, yaxshi. Endi ismni jiyan bunday qilib qo'yamiz. Endi tarixga nazar tashlash kerak-da. Ota-boboni ismi qanday yo'l bilan kelyapti mana. Ha. Mana misol uchun o'zi qanday bo'lgan mana? Ya, mana misol uchun mana bizda buvoni ismi Zafar bobomiz. Zafar bobo, ha. Zafar bobo, ha. Taniyman. Zafar boboni endi mana katta amakimiz o'g'illari Zufar bo'lgan. Zufar bobo bo'lgan. Zafar bobo, Zufar bobo. Qarang, o'xshashini qarang. Endi katta amakini tarixdan kelyapti. Katta amakini katta o'g'lini oti endi Qo'par deb qo'ygan. Qo'par deb qo'ygan. Yo'q, ha, Zafargacha Zufar, endi Qo'par bo'lmaydi. Ya, endi Qo'parni qaysi chiqsin dedik-da. Qo'par borsin deydi. Qo'parab tashlaydi. Endi mana sizni ham misol uchun, jiyaningizni nomini qo'yish uchun tarixga nazar tashlash kerak-da mana. Buvojon, bu zaybat qanaqa bu? Ha, ya. Mayli. Ha. Buvoni otlari nima bo'lgan, buvoni? Buvomni otlari Bobur bo'lgan. O, ana. Bobur bo'lgan. Bobur bobo. Endi otangizni otlari nima bo'lgan? Otamizni otlari Sobir bo'lgan. Ana. Sobir bobo. Uyqashda bu. Endi bu akani otlari nima edi? Unda akam oti bonak edi. Jobirdi. Jobir. Qarang, Bobur, Sobir, Jobir. Jiyanni otini nima deb qo'yamiz? Nima deb qo'ysa bo'ladi endi? Yo 1, yo 2, yo 3 deb qo'yamiz. Boja. Lekin zo'r ekan lekin. Psixologiya panatkani qarangiz, yo 1 deb qo'yib bo'ladi. Zo'r ekan. Endi mana misol uchun, endi jiyanga erta bo'lgan, katta bo'lgan payt, savchilikka bo'lgan payt, kuyov nima ish qiladilar desa, kuyov bola yo 1 deydilar. Ey boja, uni. Yo, hay. Erta mana ishdan kelasiz. Ha. Bu xotin, ha, xotin. Ha. Boyagi qoni bacha desa, yo birjon vannay cho'milib qoladi. Qofiya ekan deb endi. Qofiya. Yo 2 deb qo'y, yo 3 deb qo'y-da. Choyxona ham zo'r ekan, lustra ham olgan ekan. Lustra. Ya lustrachilar bor. Choyxona bu zo'r. Endi bu lustra emas-da bu. Bu nima bu? Arabskiy bidanalar bu. Yo'q bu O'zbekistonda yo'q bunaqa. Yo'qmi? Ha, Sharmali Sheyxdan kelgan, Sharmali Sheyx, arabskiy bu. Bittasi, bularni bittasi bitta Range Rover deb pul turadi bu. Nima? Buni qimmat a? Qimmat ekan, qimmat ekan. Juda qimmat lekin bu. Qimmat qiymat, ha, boja? Ha, mana bunisi, ana unisi modasi. Bu erkagi bu. Nari bu. Ha, mana erkagi bu modasi. Qaysi sayrasa qo'shilib ketadi. Yo'q, bular hozir отдельно turibdi bular. Kvartira. Ha, отдельно turibdi. Buni vaqt keladi, vaqtiga bir nima qilsa, Keyin bu ballaydi bular. Bu Sharm-el-Sheyxdan kelgan Rogroverni puli bular. Bittasi hozir ikkita Rogrover turibdi hozir. Menga qarang, ikkinchi nonni qo'parib tashlayapmiz-ku. Yo, aytdim, hozir nima qilyapti ha. Nima? Misr dedimi, Misr dedimi? Misr dedimi? Nima dedim, juda qimmat ekan bu. Giydanami, Seydanami nima edi? Noja? Bunisi. Kichkinaroq bo'lar bizga. Bizga har bunisi. Kelmasang o'zing bilasan. Amin. Allohu akbar. Olim deysiz-ku, ana shundoq bo'ladi. Chay, indiyskiy chay. Bunisi yo'ppani vurib, bilak. Shivarim ha inon, ha inonma. Dol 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 dol. Qondur jigarim ha inon, ha inonma. Dol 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 dol. Hicran gecesi çarxi ha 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 inon. Voy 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 voy. Boja. Kaklik yomon shig'illangan ha. Ey boja, ishonmay shu kaklikdek qimirlab o'tirman o'zim. Yomon qiyin. Og'rig'i bo'lganligi yomon pishirdik ha. Taliqday pishdi. Qisir. Qanotchalar shundoq yevardik. Ya bo'lib mani. Voy. Ya bo'lib mani. Voy. Bir so'ra halim. Boja kelarsa o'ndiraymi? Boja siz o'xshatib-sizdan ko'rinib qoladi. Ey, bir normalni qo'shiq qo'ysang bo'lmaydimi? Toza g'amga o'tirib san, yo tushib qolaymi shu yerdan, ha? Normalni qo'shiq qo'y, ye. Yo'q, aka, radiodan ketyapti. Ya almashtirsang, almashtirmasa tushib qolaman, yobana o'rash yerdan, ey. Bu nima degan bu ahvol? Taksida normalni qo'shiq qo'y da, yobana shakal bilan. Qo'y normalni qo'shiq. Nixuya себе. Mana bu ekanku mana. Yuzlari oy, lablari bolum. Parishon holima bormi iqbolim. Yuzlari oy, lablari bolum. Yor bo'lib mani, yor bo'lib mani, yor bo'lib mani bir bora holim. So'rasang so'rab qo'y ajonidan. So'rasang so'rab qo'y ajonidan. Qo'llaringdan tutsam qoching deysana, ko'rinmay qolsam qani deysana. Qo'llaringdan tutsam qoching deysana, ko'rinmay qolsam qani deysana. Sog'indim quchog'iz, sog'indim quchog'iz, sog'indim quchog'iz, qoching deysana. Yaqinroq kelib qo'y hajjonidan. Yaqinroq kelib qo'y hajjonidan. Oshlaring kamon, nigohlaring o'q, qilig'ing ohudan jayronlardan sho'x. Oshlaring kamon, nigohlaring o'q, qilig'ing ohudan jayronlardan sho'x. Sen kabi janonim, sen kabi janon, sen kabi janon o'spirimda yo'q. Yaqinroq kelib qo'y hajjonidan. So'rasang so'rab qo'y hajjonidan. So'rasang so'rab qo'y hajjonidan. Onasini ko'rsin, boja hazm bo'ldimi? Hazm bo'ldimi? Hazm bo'ldimi? Onasini hazm bo'ldimi? Boja yomon bo'ldi, yomon bo'ldi. Boja, boke. Ey, bu hazm bo'lishmaydi, bu yo'qolib ham ketdi bu qorindan, ey. Ey, Olim diska nima deymiz? Ben olim diskam qo'ying, onasini ko'rsin. Bir Odilga telefon qilaylik, qani Odil nima qildi bu? Xush, Rossiyaga ketgani hali bu yo'q bo'lib ketdi bular mana bu ikkita haptak dastidan. Ya, Odil qalaysan? Sog'liging yaxshimi? Ha, aka. Yaxshi, sog'ligim yaxshi, ha. Ha? Charchamayapsanmi? Ishlaring qalay? Zakonim, ha. Nima u ana u bayroq sayroqlar yo'qotan ularni. Ya, prямой qilyapti. Ya, unaqalar bayroqni yo'q tashlabdi-ku bular. Ana bular farqi yo'q aka. Ha, o'rganib qoldik. Ha, rahmat, zo'r. Sen o'sha yerda pobedga yuraver, menga qara, kelma hali. Yangi bozorda Vaychu har kun Red Bull bir bola bo'lyapti, seni o'xtarib yuribdi. Mana eshaklik soyib, ana Chingiz, Singiz, mana bu ingliski bunday qilib o'ynayotganlar, bittasi o'lib ham ketdi seni o'xtarib. Asalxona, pasalxona bar seni o'xtarib. Kelayotirma, qaymi? Yaxshi, o'zingiz asrang. Olim plus Odil barobar aka, aka. Sog' bo'ling. Ay, yig'lama, davay. Boshimni og'ritma, davay, dinaxu, davay. Ey, bo'jay, odam. Onasi ketmayapti, bo'jay. Yo'q, o'laman. Bo'jam, ey, bo'jam. Ha, qalay bo'lyapti ishlar? Zo'r, bo'jam, zo'r. Voy. Ey, bo'jam. Ha. Mana qarang. Ha. Boja deysiz, Ksyushani nima qilganmisiz? Bo'jam, men Ksyushani qilganman, lekin siz oldim nima qilyapman. Ha, oldilarmi? Oldilar, Boja, aytsam ishonmaysiz, men yaqinda bir Ksyusha bilan bo'ynaki qildim, boja. Mazzam bo'lmayapti, boja. Voy. Kulmang, rostdan aytyapman. Maza yo'qmi? Sovuq sirab boshqacha bo'lyapman, boja. Ey, endi maza bo'lmasa, boja, ana uni tayyor qolib, men sen bo'lib ichib oling, boja. Ha, dami kirgan bo'lsa chiqib ketadi. Ketadi, ha. Terminan, ha? Terminan tiqiladi, hoja. Ha, gapingiz ham to'g'ri. Shundoq alhamdulillah mumkin emas bo'ldi, hoja. Ha, boja gapirmang. Qandoq bo'lsin, hamma gaplar. Boja? Ha. Mana esimga tushib ketdi-da. O'tgan safar olim tusga bilan bizni o'lchay bir uy qashiq qilib, ot qilib berdilar-ku. O'tlar, ha. Bir hamsi ham zaybat qilib tashladi. Ha. Qara, u ko'payishibdi, o'shanga deydi, bojangizga ayting deydi, bitta ism mana qilsin deydi. Endi boja mana ism qo'yishdi, mana tarixga nazar solish kerak, boja tarixga. Mana hamsangizni bobolarini ismlari nima bo'lgan? Bobosini ismi shu adashmasam Xayrullo bo'lgan. Xayrullo bo'lgan. Mana Xayrullo bo'lgan. Endi otasini ismi bo'lgan. Otasi ismi Nasrullo. Mana qarang, o'xshash avloddan kelibdi. Xayrullo, Nasrullo. O'g'ilchani ismini Garillo deb qo'ygan. Xayrullo, Nasrullo. Yurtasiz ey. Garillo. Xo'p. Ey, anotarafadi. Ha. Boja qizmacha u. Qiz qizchalik bo'lgan ey gapana. Ha. O'sha onalarning ismi nima bo'lgan? Onasini ismi yodimdan. Yo'q, bibilarning ismi nima bo'lgan? Buvilarning, buvijonlarning ismi nima bo'lgan? Bisini ismi nima edi? Yo'q, eslab qoling. Momasini oti yodimdan ko'tar. Zebiniso edi, boja. Ha, mana biyini otlari Zebiniso bo'lgan, to'g'rimi? Zebiniso, ha. Ha, onani otlari Xayriniso bo'lgan, to'g'rimi? Xayriniso. Boshdan keladi. Zebiniso, Xayriniso. Boja, aytmang. Aytmang. Aytmang, boja, to'g'ri. Boja, onasi charchadi odam. Juda charchadi. Magnitofonchangizdan bunaki pizdes qo'shiqchangiz bor-ku, boja. Ha. O'shani qo'ying, bir dam olaylik endi. Lekin bo'ldi, magnitofon kasta sal chaynagan. Kecham bo'ldi, o'zi 10dan 10 o'tdi. Sal kasta chaynaganda hozir yomonni qo'yaman hozir. Hani uxlash ham kerak, o'sha uxlatayotgan uxlatayotganni qo'yaman. Boja pizdes tush ko'rayotganni qo'ying. Vaziri Azam. Shoh Azam. Suhrob mani otim. Shoh bo'lsang o'zingga. Miraki. Labbay shohim. Bu chivin zoti bostimimizdan saroyimizga qayerdan keladi bu chivinlar? Ye shohim, qimirlamang. Bu chivinlar qo'nishga joy topmasdan Nariyoqqa, mag'ribga qarang. Yo'q, yo'q, buni shakal ko'ch qilding tusam mani. Chivin, shohim, chivin, chivin. Holimga qara, bilmayapsanmi? Ye, buni shakal. Lekin chivinday qo'yibsiz, shohim. Menga qara. Mening Jentra laqabli qop-qora otim nima bo'ldi? Ko't bo'ldi. Jentrangiz kelishga keldi-yu, dumsiz keldi. Ye, jingalovlar. Ha, ot firmadagilar bizga aytibdi. Dum kelsa, kley qilib yopishtirib beramiz deydi. Abishat qildi. Undoq bo'lsa mayli. Ana qo'li egri o'g'rilar qani? Ularni ushladik. Chaqiring. Yasoqbardorlarimiz mana olib kelmoqda. Injamit qani qiz bu yo'q. Yo'q, yo'q. Kel, kel. Ya, uni tepmang, bu yerda gemolay bo'lib biladi. Uryapsiz-ku. Yo, bojamni tepmang, tepsangiz meni teping, bojam sog'lik to'g'ri kelmaydi. Mana shohim, mana, mana, mana. Keltirdingizmi? Zaybal ko'zing ko'rmayapti, o'tiribdi-ku. Aytsin-da, oylik oladi-ku uni ham, shohim. Ko'p gapirma. Tizchik. Bojam, o'zi olim diskonni. Nima buni urishyapti? Olim aka, assalomu alaykum. Qanaqa olim disko? Amir olim disko. Sen bularga qo'pol muomala qilma, bular iltifot bilan bir marhamat ko'rsat bularga. Shohim chivinmi? Zaybal nima qilib o'tirg'iz bularni? Shohim shu chivinda. Zaybat qildingmi, po'xonadan kelibsan, sen bir bo'lsa chichib qo'ygansan, chivin yurib tarqayman. Ey, o'tirg'izni bularni. Nakalina! Ey, abdushi. Brat, nima degan azmi olasiz? Iltifot bilan, iltifot bilan. Akalar bir choy qilaversiz, o'tiringlar. Iltimos, mayli. Ey, sen o'g'irlasanmi sanlar? Ha? Nima, nima o'g'irlading? O'tirib turaverma, yo tursang o'tir, yo o'tirsang o'tir. Mana bu ham xalaqit beryapti. Xonaqohdagi toshanga qo'yib qo'ying buni. Shohim chivinda shu. Zaybat qilib po'qonam bosib kelyapsansan. Ey, Sharmal Sheyxdagi sheyxni bedanalarini sizlar tinglarmi? Qanaqa bedana? Biz vaqt bedana ko'rganmiz o'zi. Menga qarang, vazir Azam. Ko'tiga xoda qoqing bular. Xoda demang, qat'iy baklashga deng, baklashga. Bulardan baklashga sizlarda ham bormi? Ye, baklashga azaldan. Baklashga deyaverma. Baklashga deyaverma, baklashgani san ayting bularga. Shohim chivinda shu. Zaybat qilding, po'q-po'q bosib kelyapsan san bilan. Shu mana bittichasi bakalashga, sakalashga deydi, shu xabari bor. O'z ko'zlari ham tirishib, bir kirganda ichkariga ham o'tiribdi, bu ham bakalashga deyapti. Chivin, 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 dam, dam. Menga qaralaring. Bularni jazosini bering, yuring. Bularni ko'taga g'o'lagir uring. Olib boring. Shohim to'xtang, shu chivinda shu. Shohim. Zaybat qilding, po'q-po'q bosib kelyapsan sen. Xo'jam. Bizdan biladi, vobshe boshqa dunyoga tushib qoldik. Xo'jam, vobshe tushunmayapti. Mana bilan kanarika dedim, kanarika. Onasi joylar ham boshqacha. Ey, bratan, ey, okey, ey, onasini ko'zim, boja, ey, boja aytdimki, boyna shu bakalashga deganni bildim, baq. Aka, siz bo'p turishingiz narsa qilaman odamni, ey. Aka, bu narsa bo'lsa bir nima qilaylik, ey. Shaq o'zi saribdi. Ha. Ko'rasizlarmi? Bakalashga bormi? Ya bor, yuring qani. Suv keltiring, cho'milamiz. Suv keltiring. Katta chivin bor. Bratishka, chivin kelsa mana bular beraylar. Shakarchasidan berib. Ey, boja, instrumentni ham topsangiz. Aka, Wow. Wow. Bratan, o nechinchi yil o'zi? Bratishka, shunaqa narsa bu. Yomon qattiq qilyapsanmi? Yillar esingdan chiqib ketadi. Oting nima? Otimmi? Boja, men otim Samandar. Bojani oti nima? Bojan, sunat, sunat. Sizlar normalku. Suv keltiringlar, bular o'li normal. O'zi bu nima edi bu o'zi? Bratan, bumi? Bu Marlboro. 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 Aka, shundan bir yana bir 3 ta berasini olib ketaman uyga. Iye, jiyan, sen bir kuspirish bilan chiqding san, ey. Aka, bitamiz bilan chiqding san, ey. Boja chivin, boja chivin. Chivin, qo'ringni yomon ko'paytdim onangni. Qo'ndiring, qo'ndiring. O'ldi, ketdi, o'ldi. Ketdimi, o'ldimi? Mana zakon, o'lganmiz zakon. Marlboro. Marlboro. Mag'ribdan keladi, Marlboro. Mag'ribdan, ha? Shohim, Afg'on shohi sizga yuborgan narsadan ularni jazoladim. Malades. Mazasi qochgandan bir-biridan ismini, yillarini so'rab qoldi. Voh, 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 voh. Ey, ularni nima qilay? Endichi, vazir azam, Ularni anorchani tagida zatarang qilib, zavancha qilib, zammida ikki zahvat telpakda qilib chichiring ochilib ketadi. Zahvatingni sana. Vıdık vıdık dıdıdık ebe shu zahvat bug' ketirganni chichirdik, ketirganni chichirdik. Butun shahar chivinga to'ldi. Lekin shu burningizdagi ham chivinda shohim. Voy bila. Voy bila. Voy bila. Voy bila. Sotinchi bel bo'ja. Ha, bo'ja. Ertalab bo'ldi. Nima to'xtatdi? Voy bila, yomon tush ko'rdim bo'ja. Voy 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 voy. Ana tog'ay ko'rgin. Kun diska. Qo'lim diska, ha. Voy bila, ana shu. Voy bila, yomon boshimga o'q keldi ya. Kuntiga xodaveringlar deydi. Men bir telefon qilib, o'rim diska bo'ja, tushimda eskilavga tushib qoldim. Eskilavga. Va, ana o'lim disko, Amir Olimxon deydirgan ekan bu. Amir Olimxon diskomi? Amir disko, Amir Olim disko, Amir Olim disko. Yaxshi ham tushar ekan bo'ja. Hey! Yo'q, bilaman. Voy, yog'ini shakalla bilan. Voy, bilaman, tog'a qanday bilyapti? O'yin. Hey, sen ay, hey, tushdiyam ana xorijga qo'ymaysiz. Shunda ko'raturdim hozir. Вспомнишь говно, вот и оно, bo'ja. Shakalla bilan. Hey, tushimda ko'raturmas. Qo'y, bilan, tushib qo'y, ey. Charmali shexdagi ikkita bedana qani shexda bedanalari bilan. Endi kallaga turibdi. Masalani bir normal joyga bir o'zim bilan olib boraman. Bir yaxshi o'tiringlar, sumsizlik qilmanglar, boshqa qilmanglar, o'g'irlik qilmanglar desam, olib yopishtirasizlar bilan. Yo'q, bilan shakar bilan. Kim begonalar uchun bizning mazgimizni qoqmang. Qani, man uyi birov choyxonasidan olib kelasan o'g'lim. Ay, turib tushinglar, olib beramiz hozir. Ey, men sizga bir gap aytay. Urush janjal bilan ish bitmaydi. Urush janjal bilan ish bitmaydi, bachalar. Quloq solinglar. Mana o'tgan safar urushdinglar, nima bo'ldi? Xalq qashamanda bo'ldinglar. Unaqa narsa bitmaydi. Ey, menga qaranglar, quloq solinglar. Bunaqa narsa bilan bu turli dava qo'lbetlaringizni yuvinglar, masalan, parkka boraman, bitta marojni olib keltiraman. Olib bermaysiz. Qorda qor odam bu yarashosh, yarashosh. Davay, davay. Tik ustingga tursin, qor bermaydigan odam marojni beraman. Marojni beraman. Yur, yur, yur. Davay, tezlash. Yur, yur, yur. Mehrimni berib o'zim. Haydarxonni o'zim o'chiraman. Turishlar. Tezdan chiqaramiz bular. Xotirab, qoqilloq, mana. Hop ko'ring. Ikkita olaymi? Yo'q, yo'q, pensiya yo'q, pensiya olsa keyin yana shu yur. Yur. Hey, pul beringmi? Hey, lekin Zo'ralab-sizlar. Marojnada lekin, ey, suv bilan hozir marojna beraman. Ey, urush qilmanglar-da, nima kerak bor urush qilib? Mazza tog'a. Ko'rdingmi, qara, havoni qara, mana oldinroq. Ey, zo'r, ha? Ey, menga qaranglar. Ey, shunaqangi joyga olib boraman hozir masalani. Ey, bittasi chiqibdi internetdan. Ey, bizga erkak naqa kerak emas dedi. Nima bo'lyapti mana? Erkak bo'lmasa, ana buni qanday qilib yurasizlar, erkak bo'lmasa. Hamma, yana nima emish? Psixologmi shu? Bu psixolog. Qanday ishlamaydi uni? O'tmasan joyga boraman. Davay, dan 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 dan. To'xta qani. Mana. Voy bila. Qani. Bunga ham ber, bir o'zingga emas, bitta sen yurganman. Eng zo'rimi bu? Ha, eng zo'ri. Yuringlar, yuringlar, Moskvaga chiqaman. Shunga uchaylik. Uchinglar, ey. Davay, davay, ilvo, ilvo. Ilvo. Yo'q, yo'q, men davlni ko'tarilib, boshim og'riydi. Mana shunga, mana shunga. Mana bunga, mana bunga, mana bunga. Tak, to'xta, to'xta, to'xta. Hey, hey. Yo'q, yo'q, men davlni baland. Pastla, pastda kutiraman, haymi? Nima ismi? Yo'q, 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 men davl boshim og'riydi. Asta, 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 mana zanjirlarni qilib, qilib. Davay, ha. Ha, ketib qolmang yana. Ha, masala, marojna beraman. Pulini bering. Davay, davay, pulni zakon puliga ishing bo'lmasin. Davay, yaxshi borib kelinglar. Ana, xavotir olmanglar, men pastda kutaman, marojna olaman. Tepadan telefon qilinglar yaxshi. Boja zo'r qildan shaharga olib kelib, bila. Disko yomon qildi ekan bu bedarak. Ye, boja to'xtayaptimi? Ye, ko'cha. Пока. Sen severim ha inan. Ha inanma. Dol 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 dol. Qondur jigarim ha inan. Ha inanma. Dol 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 dol. Hicran gecesi çarxi ha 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 inan ha. Çay блядь, şuraya yomon ko'paydi qishloq kuchuklari блядь. Boja tishlamaydimi? Yo'q, bu tishlamaydi boja, lekin ana блядь olim disko tishlaydi блядь. U quturgan u. Yo'q, endi quturmagan bo'lsa boja ikkovimiz o'sha tepaga tashlab ketamiz. Boja hali bular javobi bor, hali javobi bor bularni. Javob bor. Shoshmay turing hali. Salomga alik qilib qo'yadi. Ha, yo'q, endi o'sha yerga ham tashlab ketadimi? Boja sovuq ham o'tib ketdi. Sovuq o'tib ketdi, naslni ayirmasak qo'ydi endi bu yoqqa. Nima unday qiladimi? Bir qilig'i o'zi yoqmaganmi yo? Inamang, onasini ko'rsin, perpendikulyar deb qo'ying shunga, tikka qo'ying. Ha, bo'ldi. Gorizontal qilib. Ha, boja. Ha, boja. Bugun. Ha. Shunaqa joyga etaman, lekin forma olmassiz. Ha, juda zo'r joyga etaman. Boja formacha ham qichiq lekin bitta tugma. Yo'q, endi buni almashtiring buni. Bu bo'lmaydi bu. Boja deysiz lekin siz boja. Ha. Ana nima qilamiz? Anastaziya borku. Ha, Kseniyaning dugonasini. Ey, boja lekin ey. Ikkisimiz bir xilmi tushunmayman. Kimni aytsam to'g'ri keladi. Yo'q, bana. Ko'rsin bor-ku, o'zi bor-ku. Siz lekin shu nima qilsa bo'ladi, shu qulay qilsa bo'ladi, nima qilasiz? Qulay qilsa bo'ladi. Hech kim qolmadi, boja. Ha, joyga aytaman dedim-ku. Boring shular uyga kirib chiqing. Mana uyga kirib shu usti boshidan olsa ketamiz. Tushundingizmi? Boja lekin bizda boshqa kiyim ham yo'q-da. Endi bu turish lekin bormay. Men hozir chiqaman. Duxum bor, sepib olsam bo'ladi. Ha, bo'ladi, bo'ladi. Tamom. Ana bu yerdan 3 metr o'q olsam, ey блядь, uyam bo'lmaydi, ey блядь. Ura qilib mana haybalakdek uchastkani olib, buni qachon bitiraman mana endi, ey zamonam o'zgarib ketdi-da, ey блядь, onlangiday bir kuchim pulim bo'lsaydi, men 8 kun oyoq tashlaydim bularga qaramay. Olim diskoligim xira qoldi, mana ana bunaqa o'ynaydim, devor raqslarim bordi. Ana bunday qilib o'taydim, bunday qilib robotcha o'ynaydim-da men. Lekin qilaman mana bu ilm qoziqlarni bir hashar qilaman-da, bir cho'qirtirib, bir zamoncha qilib, qilib bir ishlataman bularni. Tez-tez bo'ladi. Canan nazik çıktım beşik astakida, Cananga vardım bir kecha, bir basib astakida, Canan nazik çıktım beşik astakida. Hayda hayda dambada, anamı canım sen bana, ayra gayra dambada, şirin zamanım sen bana, ayra gayra dambada, anamı canım sen bana, ayra gayra dambada, şirin zamanım sen bana. Prins kiygan kiyim chiqinglar. O'sha mana O'sha. O'sha zo'r ha. Ha, prins o'sha kiyim chiqing. Tez bo'ling. Tez bo'ling. Yo, billah, shuni aytmasam, ha, billah. Ey, tez bo'ling ey. Yaxshi, mana shu teraklarni vaqtda olib qo'ygan ekanimda, bir 6 ta terak oldim. 1 2 3 4 5. Hay, buni shakali. Shuni ham bittasi ketdilar. Ya billah. Mana ekan-ku. Mana 6-chisi mana. Rossiyskiy bu. Mana qizil cho'p, rossiyskiy, zakonli. Bo'ldi, zataran qilamiz, keyingi hafta bitta hashar qilib, zo'r qilib, ustalarni chaqiraman, mana ikkita yilma qo'ziqni olib kelsam, mana shuni zakon qilib tozalab berasiz surishlar bilan. Ustma-ust almashtirib, keyin o'taveraman. Birga boramiz, hech kim kerak emas. Ey! Hakim-tey. Qo'ying, ey, onasini ko'zi bosh ko'tagansiz. Ye. Onasini ko'zi itda bu yoq bizani bilan bu yoqqa qavm qo'ydi. Nima? Ko'rsin, ey. Bobo, bilan. Yo'ldan qo'yib ko'rdim tamom. Buyurun. Ha, qara ketyapsan? Zakon so'raygan itlarsiz. Yo'q, buni shakl. To'xtab tur o'zi masan. 6 sekund topib olaman masan. Men shahar tanishlarim ko'p. Hakim-tey. Qo'ying, ey, onasini ko'zi bosh ko'tagansiz. Ye. Onasini ko'zi itda bu yoq bizani bilad. Bu yoqqa qavm qo'ydi. Ko'zini. Yo'q, bilad. Yo'qdan qo'yib ko'rdim tamom. Buni. Ha, qara ketyapsan? Yo'q, buni shakar. To'xtab tur o'zmasan. 6 sekund topib olaman men seni. Men shahar tanishlarim ko'p. Men ko'p dedim, pitrasda. Ya ichki imkoniyatingga uraysanlarni biladi. Ya o'zi ko'tdan shaq qilib urib katta qilganman-ku. Odil ikkovimiz bilan. Ya bular meni so'kkanni qara. Bularni bir ilm amali borda, bular shahar parki ketyapti bir bo'lsa. 6 sekund, men 6 sekund topaman, telefonni olib kelaydi men bular. Xo'ja, men juda qichil joy, mana shu kasbimni yechmasda. Onasini ko'rsin, lekin borku, olim diskon 3 ta o'zim ham o'qiraman. Hali ham sizga yo'l qo'lni. Agar pishonmasa bunda kelib qo'yaylik onasimiz, yuring. Mana shu qichil joy, mana bu yechim bojagi, sharmanda qilmaganni. Xo'ja, buni yetsam, ko'ylak ham shulg'ib bo'lyapti. Yuring, kiring, faqat xo'ja, shunda qochaylar kelyapsiz. Ne bilan? Xo'ja, mana birinchi marta kelishim. Faqat oldin kelganda aytding o'zingizda, iltimos. Ya, xo'ja, mana kim bu? Xo'ja, buni ko'rmadingizmi? Yo'q. Biz bu nima qilgan Nikki bu biz nima qilgan Nikki. Shumi? Ya, ana shu xo'ja. Bunisi kim bu kelgan? Ya, buni ko'rmadingizmi? Yo'q. Voy bila, amman kimman? Yo'q. Ya, buni olib yoshirdim men. Ya, vaqti bezdi. Boja bunga qarang, olim diskonni kulturni bor ya. Voy bila. Xo'ja, faqat avval kelganday o'tiring, tushundingizmi? Avval kelganday faqat. Kulturni keyin olganmiz. Tamom, yuring ketdik. Xo'ja, yes. Yo'qqa, ha. Ara, ey. Mana bu, qara yo'qqa mana Rimi Martini. Ha? Martini, qara, Martini bu. Italiyadan atayin boshliq uchun olib kelingan. San emas, boshliq uchun. Bu juda qimmat. O'zbekistonda yo'q bu, tushunyapsanmi sen buni? Bu yo'qolsa, yo kamaysa, beraman, tushundingmi? Ana shu yerda tursin, men yo'q paytim ham mabodo qaraysan. Tushundingmi? Bor ishlarni. Xo'ja, ha, o'ynaveringlar. Xo'ja. Ha, xo'ja. Vaqt ozgina seryozni bo'ling. Ha, xo'ja. Ha. Mana nima edi? Ya, bu o'zimizga, xo'ja, bu o'zimizga, ha. Mana so'ngisi xo'ja menga manamga qo'ying. Yo'q, xo'ja. Bo'lmasa ko'rsin bilan. Yomon bana qildi. Onasini ko'rsin, xo'ja. Xo'ja, oling. Yaxshi kunlar. Prosta bu olim diska bilmayapsiz nima qilganini. Xo'ja, shunaqa joylarga meni daxoya olib keling, xo'ja. Ha, shu daxoya olib keling. Buni qarang, ey! Ey! Nimani Rahim aka Martinimi? Martin. Shuni qo'ymang. Nima ekanligim bu? Masam qiladi, xo'ja bilan. Ey, sanlar nima qilyapsan? Ey, nima bu? Siz ko'tagansiz-ku. Ey, ha, qo'yimdan tashlab ketdi. Ey, man tashlab ketganimda svet o'chib qoldi, svet o'chib qoldi, qarada. O'sha vaqtda svet, man keyin yoqdim rost. Bu yomon so'kintiring, yana mana, ha? So'kinmaydi, ey. Ha, bilan. Yomon so'kintiring. Ko'tagansiz, biladi. O'zini uraman seni. Urishni biladi. Ey, aka. Onasini ko'rsin, ber diskoteka, bularni urush qilmaydi. Ey, menga qara, diskoteka deysan, shu diskoteka bo'ladi. Nima bu ahvol? Ha, eng zamonaviy oxirgi diskotekalar bu. Diskotekami shu? Ey, mani vaqtimda diskotekalarni zo'r biladi. Sanda muncha ko'tarak bo'layding. Bilmayman, eslaysanmi yo'qmi, o'sha vaqtda bir diskotekalar bo'laydi. Diskotekangga kelibdimi? Kelgan bo'lsa bosolmi? Voy bila, Samanqulov keldi. Ana endi o'tirishni buzadi bu ablah. Straysan qishloqni birinchi zo'ri keldi bilan. Shunaqa davrlar bo'lgan. U paytda men zvezda edim. Har davrni ham o'zini bo'rilar biladi. Lekin oldin zo'r bo'lgan bilan hozir lekin o'tgan. Yo'q, endi sherni o'yligi ham sher. Sog'lik. Endi chiqib ko'rayotgani. Bir zamon ana. Ey! Kim ichdi buni? Ha? Kim ichaydi? Paskuda tog'alaringni ichib tashladi, qoqib tashladi. Sibalsa tuna. Hey, yuragi. Hey, nech pul turadi naqd umriga? Nech pul turadi? Xo'ja, onasini ko'rsin $500 martini ichdi, onasini ko'rsin. Xo'ja, toza narsa, toza. Ya, toza da. Hey! Onasini ko'rsin bir ruka samanmaydi degan qilgan mehnatning achchiqmas. Qanday bo'ldi? Tozalangi. Tozalanmi? Shunisi bor edi. Kimsan sevarim ha inon ha inonma dol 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 qondur jigarim ha inon ha inonma dol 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 hicran gecesi çarxi ha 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 inon ha inonma dol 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 dol. Thank you.